Assalomu alaykum pazandalarim. Bugungi videoda hayitda yaqinlarimizga sovg'a qilish uchun shunaqa pulli buket tayyorlaymiz. Bular esa kerakli narsalarimiz. Bu yerda 50 ta 10 ming so'mlik, jami 500 ming so'm pul. Pulni ikki chetini o'rtasiga skotchlab olamiz va yog'och cho'pni ham yopishtirib qo'yamiz. Cho'pni pulni bu tomoniga yopishtirish kerak edi. Men biroz qiynaldim. Mana shunaqa tayyorlab olib, har bitta cho'pni pinoplastga chiroyli qilib joylashtirib olamiz. Endi esa buketni o'rash uchun chiroyli qog'ozimizni ikkiga bukib, qirralarini ko'rsatib, gulni atrofiga o'rab olamiz. Shu yerda menda 3 ta qog'oz tepasiga ketdi. Pastiga esa bitta qog'ozni ikkiga kesib, skladka qilib, chiroyli qilib skotchlab yopishtirib oldim. Skotchni ustiga esa lenta boylab qo'ydim va buketimiz tayyor. Videoga like bosib, albatta saqlab oling va shunaqa buket sovg'a qilish kerak bo'lgan yaqiningizga jo'natib qo'ying.